GTM sayti orqali ro'yxatdan o'tayotganda bu telefon raqam oldin ro'yxatdan o'tgan desa nima qilish kerak? Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Registon ta'lim loyihasi. Ko'pchilik abituriyentlar o'tgan yilgi o'tgan telefon raqamlari bilan bu yil ham ro'yxatdan o'tishmoqda va ularga bu telefon raqam oldin ro'yxatdan o'tgan deb xabar kelmoqda. Bunda nima qilish kerak? Agarda siz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, tizimda bor bo'lsangiz, qaytadan ro'yxatdan o'tishingiz shart emas. Siz tizimga kirish yoki parolni tiklash tugmasini bosib kirsangiz bo'ladi. O'tgan yilgi parolingiz yodingizda bo'ladigan bo'lsa, siz tizimga kirish degan joydan telefon raqamingizni kiritgan holda kirishingiz mumkin. Agar parolingiz yodingizdan chiqqan bo'lsa, siz parolni tiklash joyini bosib, telefon raqamingizni va matematik amalni kiritsangiz, sizga 5100 raqamidan yangi oltita harfdan iborat parol keladi, uni kiritasiz va yangi parol qo'yib tizimga kirishingiz mumkin bo'ladi. Shuni eslatib o'tamizki, siz ro'yxatdan o'tgandan so'ng yo'nalishlarni tanlab, abituriyent qaydnomasiga ega bo'lsangiz, ushbu qaydnomani ochiq guruhlarda tarqatmaslikni aytib o'tamiz. Sababi ushbu qaydnomada sizning ma'lumotlaringiz bo'ladi va barchaga oshkor bo'lib ketadi. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Savollaringiz bo'lsa, izohda yozib qoldirishingiz mumkin. Ta'limga oid yangiliklarni Registon ta'lim loyihasining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalari orqali ko'rib boring. Xayr, salomat bo'ling.